untuk kesehatan drama. Data kau belum ya? Data kau belum ya? Data kau belum ya? Başlandı. Olug'a to'la bu mani ko'zlarim. Yoshidan yaxshi hayotni ko'zladim. Yolg'on bo'lmadi faqat so'zladim. Kimlar mani tushundi, kimlar tushunmadi. Imkonmasa borib qiyin bermasa. Bu hayot o'tkinchi, shoshilmay yasha. Yasha o'zing uchun dunyo kezib. Oila doim bir qolgani ikki bo'lsin. Bir kun bo'laman richmay. Man ulanmas yuragim eshitdim. Bir kun bo'laman richmay. Keraksiz odamlardan men kechdim. Bo'laman richmay, man ulanmas yuragim eshitdim. Bir kun bo'laman richmay, keraksiz odamlardan men kechdim. Yonadi osmon qara, bo'yni yo'q tusim menga juda yoqadi. Tinimsiz qadam yoziladi qarz yana. To'xtamagin bo'ldi, to'xtashing kerak emas hali. Qo'yorma orzuni, pul keladi bir zumda. Yopiladi qarz, o'sha yopiladi mavzular. Har kuni har xil instada model, luxury atel, luxury yozula. Ko'payganda mani atrofingda ko'payadi fake. Ichida hasad qara, lekin jilmayadi face. Vaqt o'tadi tez-tez studiyada turlarim. Tinimsiz mehnat mani kutmoqda pullarim. Bir kun bo'laman richmay. Man ulanmas yuragim eshitdim. Bir kun bo'laman richmay. Keraksiz odamlardan men kechdim. Bir kun bo'laman richmay. Man ulanmas yuragim eshitdim. Bo'laman richmay. Keraksiz odamlardan men kechdim. Bilasam, hayolimga bir fikr keldi. Richilarni oilaviy omborimni tozalaganimdan keyin biron bir davlatni sotib olsam. Degandi.